Insonni kamsitishda og'ir jinoyat yo'qda. Hozirgi eng dolzarb savolni berdingiz. Alloh rozi bo'lsin. Ilohim manfaatli bo'lsin shu. Ustoz, assalomu alaykum. Alaykum assalom va rahmatulloh. Alloh rozi bo'lsin, man shunchalik Rahmat, niyatlarimga boringizga yetkazganingiz. shukur. Ustoz, hozirgi paytda nimaga insonlar pulni hurmat qilishyapti, insonlarni bas? Savolni eng zo'rini berdingiz. Alloh rozi bo'lsin. Hozirgina suhbatimizda agar eshitgan bo'lsangiz, inson qadri haqida gapirdik. Endi bu kamoli tushunmovchilikdan, ya'ni Xudoni tanimaslikdan, Xudoni tanimagan inson Xudo ulug'laganni ham tanimaydi. Masalan, u nima desangiz, Xudoni tanigan inson, Xudo Qur'onda insonni ulug'ladi. Bu degani o'zi yer yuzida insondan ulug' narsa yo'q. Insondan qadrli narsa yo'q. Mana siz kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, man kim bo'lishimdan qat'iy nazar, odam bolasimi bo'ldi, u inson hurmatga loyiq bo'lishi kerak. Endi shuni anglash uchun inson Xudoni tanishi kerak-da. Man siz bilan birinchi marta ko'rishyapman, ochig'ini aytsam. Siz ham men bilan birinchi marta ko'rishyapsiz. Endi ko'rgandirsiz, man ham ko'rgandirman. Lekin mana hozir ko'rishyapmiz, azaldan qadrdonlik muomala qilyapmiz. Nimaga? O'sha inson bolasini Xudo qadrladim degan narsani biz anglaymiz. Buni tushunamizda. Siz kanalingiz bormi alohida? Bor, bor. Shunga qo'ysiz, biz shuni ko'ruvchilarga aytamizda, unutmaylik bir narsani, yer yuzida nimaki bo'lsa, u farqi yo'q, u tillo, brilliant, mansab, endi nima bo'lsa ham, insonni bitta sochini tolasi teng kelmaydi bu narsa. Alloh taolo insonni qadrlagandek boshqa narsani qadrlamagan. Nimaga? Bitta javob bo'ladi shunga. Butun dunyo va undagi narsa inson uchun yaratilgan. Xudo Qur'onda "Xalaqa lakum" degan, butun borliqni sizlar uchun yaratganman deydi. Endi o'ylang, biz uchun yaratilgan narsalarni deb insonni kamsitishda og'ir jinoyat yo'qda. Bu videoda oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar, Shukrullo domlani gaplariga shunchaki респект. Domla juda to'g'ri gapirgan. Bu yerda pul inson emas, inson pulni orqasidan quvlaydigan bo'lib qolgan hozirgi kunda. И shu darajada pulga mehr qo'yib yuboryapmiz. Bu videoga bitta like bosib, komment izohlarda qoldirib, kimga yuborishni o'zinglar bilasizlar.